Доставка sizgami? Katta rahmat, vaqtida keldingizda. Bola chaqa, uy ro'zg'or, uni olib kel, buni olib kel, bir biringizdan bezib ketarkansizda. Между мной и мужем нету страсти, давно не было близости. Salonga boramanmi, qoshimni qildiramanmi, ularga umuman farqi yo'q edida. Haftalab gaplashmasdan yurardik. Kech keladigan bo'lib qolganlar. Oldingidagi e'tibor yo'q. Nima atir sepmasam yoqmasdi, boshlari og'rirdi. Har doim shunga жаловаться qilaverardilar. 15-20 yillik turmush bo'lsa ham, baribir ko'ngil yosh, sevib sevilgisi keladi. Я нашла решение вот в этих феромонах. Birinchi заказ qilganimni qaynona uchun olib oldilar, "Onajoningda sinab ko'raman", deb. Заказ qilib ko'rdim. Ishonasizmi? Boshqacha bo'lib qoldilar. Tin o'zgarib qolibsanmi, chiroyli bo'lib ketibsanmi, yoqadi odamga. По пятам ходит, как в молодости, не отпускают меня. Страсть появилась, я очень довольна. O'rtoqlar bilan ham ko'rishmay qo'ydilar, faqat man bilan endi. Ishonasizmi, gaplashib o'tiradigan bo'ldilar. Telefon qilaveradilar, qilaveradilar. Hol ahvol so'rab. 18 yoshdan katta ayollar uchun dahshatli effekt beradigan feromon. Naqdga yoki hech qanday boshlang'ich to'lovsiz bo'lib to'lashga olsanglar ham bo'ladi. 12 oyga 96 mingdan, 6 oyga 172 mingdan. Pastdagi tugmani bosib ro'yxatdan o'ting. Butun O'zbekiston bo'ylab доставка tekin.